aql bovar qilmas darajada bir-biridan chiroyli bo'lgan biomlar, turli xil moblar va afsonaviy mavjudotlar, ajoyib u g'aroyib inshootlar hamda yuqori texnologiyalarni o'zida jam etgan Microlexning Sapphire Sborkasi. Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Kaizo Microlexning Sapphire Sborkasi asosidagi Let's Play videomizning 29-chi qismiga xush kelibsiz. Rostini aytsam, men bu qismni juda uzoq kutgandim. Xo'sh, o'tgan qismda biz mana buni tayyorlagan edik, adashmasam, da ichida Blazing Blood juda ham ko'p Maluyi olgandim. Lekin nimagadir men Maluyini bolg'a qilmagandim, adashmasam, faqat shu yerga qo'ygandim bo'ldi. Hop, hozir olsak bo'ladi va shoshmanglar, buni o'qitib bo'ladimi yo'qmi? Hasi, buni o'qitib bo'ladimi yo'qmi? Uni bo'lsa. Bekor oldim menimcha. Mayli, op, nima bu? Yo'q, shu yomon emas. Xo'sh, Auto-smelt. Vau, qaranglar. Yomon emas. Xo'p, bu nima? Pachinkaga o'qit. Uh, chi, azizlar, buni o'qitib bo'lar ekan. Vau! Seriozni? Bu nima? A, bu kattalashtiradi. Vau, kattalashtiradi. 5 ma 5ga 5 sindirish kerak. Xo'p, ko'ramiz. Exciting. What possible? Bu nima? Lipki portion. Lipki portion nima qiladi? Oppa. Block replace it bir bola bir narsa. Xo'p, bunisini ham qilib ko'rish kerak. Extended. Mana shunga kerak, mana shunga kerak. Xo'p, ichor. Bu nima? Qayerdan olaman men buni? Ha, baraka topgurlar, qayerdan olaman men buni? Obbo. Mayli. Xo'p, menga qanaqangi modifikatsiya kerak. Xo'sh, nima qiladi bu? X changing. Xo'p, rostini aytsam, xo'p, burning, yoqadi. Yomon emas. Xo'p, glowing yonadi. Nimaga kerak bizga melting? O, birdaniga pishirib berar ekan. Uh, chi. Xo'sh, nima bu? Silky. Nima qiladi? Nima qiladi? Savol bilmadim. Xo'p, bunisichi stripping, wow, unbreaking. Yo'q, menga pachinka kerak. Nima? Blast protection? Yo, blast protection bizga в общем kerak emas hozircha. Fire protection, magic protection, mail protection. Mail, yaqindan uradigan nimalarga protection? Yomon emas, u shitda normalni. Xo'sh, auti aquatic. Qanaqangidir suv bilan bog'liq. Bane of nima bu? Yetoba creeperga qarshi nimadir bo'lsa kerak. Xo'p, blasting. Menimcha, da, blasting. Birdaniga bu pishirib, kuydirib, yondirib berar ekan. Xo'p, bu nima? Cooling. Shunda g'alati effektlar bor ekan. Diamond qo'shsak agar, menimcha, jonini ko'paytiradi. Adashmasam, yo'q, ko'rsmagan. Emerald qo'shsak agar, udacha beradi. Xo'p, buni qo'shsak, experience it. Menimcha, opit ko'proq bo'lsa kerak. Bu nima? Fire yoqadi. Juda ham ko'p ekan xast. O, xastmanga kerak. Xastmanga kerak. Adashmasam bitta slot olar ekan. Nechta sloti bor? Savol. Savol, nechta slot bor? Abilities 2 ta upgrade. Abilities bitta. Upgrades 2 ta. Demak, bitta faqat sloti bormi? Hop. Ability. Bitta ability kerak. Ability faqat bitta qo'sha olamizmi? Obbo. Mana buni qo'shsak agar nimadir beradi. Adashmasam unbreaking. Hop. Dalch ko'rish kerak. Xast. Da, shuni qidiryapman men ham. Adashmasam Nether Star beradi. Da. Xo'p, bu nima? Nezirit qo'shsak agar shunchaki nezirit berar ekan. Yomon emas. Xo'p, Maluyiga yana nimadir padet. Serioz. Qarochi, juda ham nihoyatda ko'p narsalar qo'shish mumkin ekan. Biz shuni o'zini sindirishini ko'rishimiz kerak, lekin men portion qo'shaman. Tuchni men portion qo'shaman. Xo'p, portion qo'shish uchun bizga nima edi? Oti. Abba, yitirdim men buni. Mujik, qanisan? Sanmi? O, da. Xo'sh, portion uchun bizga lipki, yo, portion o'zi kerak. Bu nima? Ametist. Ametistni qanaqa qilib men olishim mumkin? Ametistni prosta tek qo'ysak agar bo'lar ekan. Copper va ametist kerak ikkalasidan. Molted ametist, bronze? Yo'q, shoshmanglar. Xo'p, yitirdim menimcha. Da, mana. Ametist bronze. Ametist bilan bronze kerak ekan. Tushunarli. Ametistni o'zini qo'ysak bo'ladimi yo'qmi? Ametist va copper. Copper menda bor. Ametist menga kerak bo'ldi. Ametist. Xo'p, menga mana shu kerak. Ametist. Da, 6 ta normalni yetadi. Xo'p, bunda slotlarimiz chota slot emas. Joy juda ham kam qolyapti. Bu nima? Derbis. Derbisdan adashmasam Maluyi qildim men. Mayli, bittasini solamiz. Hozircha blok sifatida ishlatsak bo'ladi. I plus shuni o'zidan qilsam bo'lar ekan. Da. Auto-smelt yo'q. Menga mana shu kerak. Joyni kattalashtiradi menimcha. 1 2 ham qo'shsa bo'ladimi yo'qmi bilmadim.
Face longer than before. Xo'p, ametist Porsche mana buni qayerdan olish mumkin? Baraka topgurlar, blastingdan olish mumkin. Mana bu daraxt beradi, adashmasam Oral Uncrafting Table berar ekan-u. Yo'q, Uncrafting Table beradi, lekin. Mana shuni olish kerak. Вот mana shuni o'zini olish kerak. Qayerdan olsam bo'ladi? Mana bundan beradi. Bu esa mana buni yoqish oqibatida. Buni qayerdan olaman? Bilmadim. Manimcha Oral bo'lsa kerak. Adelni, xo'p, ametistimiz bor, ko'p. Nahotki mis bo'lmasa. Mis yo'q. Mayli, hozircha tursin, men buni sindirishini ko'rishim kerak. Men narsalarim qani? Adashmasam, mana shu men narsalarim bo'lishi kerak. Xo'p, birdaniga qo'limga oldim-ku, bo'ldi, ishlab ketar ekan, yomon emas. Xo'sh, tank. Slot bor bunga. Qaysini tiqamiz? Bo'lmasa, mana shuni tiqamiz hozircha. Birinchisiga, ikkinchi, uchinchisi. Apo, ikkinchi, uchinchi normalni va menga tuk birozgina mana buni pasaytirish kerak i plus bizga o'q kerak. Xo'p, effekt ham ko'rsiz, jonga tegdi. Absorption qo'shyapti. Xo'p, bullet menga kerak, 1000 to'xim bor ekan. Vau, oldik. Kompasimiz ham bor, если что, qotyapti. Ancha bullet qotirsa kerak dedi. O'chir, normalni. Xo'sh, mis keyin qo'shamiz. Men buni sindirishini ko'rishim kerak. O'zimni kirkalarim ham shu yerda cho'tki narsachalar. Hop, hozir ko'ramiz, xast qo'shamizmi yo'qmi bilmadim-u. Aha, mana shu yerda dabdala qildimmi, dakansi dabdala qilaman. Nima bu? Men shuncha yasagan pechkamdan olgan narsam shumi? Buni qaranglar. Rostini aytsam azizlar, men bunga 5 ketdim. Sindirishini qaranglar. Nima bu? Nima bu, seriozni? Xo'p, prosta taqqoslash uchun men o'tgan qismdan undan oldingisida yasagan ikkita kirkani hozir ko'ramiz. Effektimiz 3 va effektimiz 6 lik. Birinchisi. Opt 19-chi level qilib tashladim mani. Seriozmi? Endi ikkinchisini ko'ramiz. Ikkinchisini unchalik ham ko'p narsa qo'shmaganman, shunchaki silk touch, mending, ya'ni pashinka va nima deydi? Effektimiz 3, qaranglar. 5 ga 3 sindiradi. Yerni tez sindirar ekan. Vau. Yomon emas. Lekin buni qaranglar, bunisini qaranglar. Nima bu? 26-chi level. Shunchaki ketaversanglar ham bo'ladi. Hech narsa bo'lmaydi. Eng qizig'i joni ham o'zi to'ladi. Yomon emas. Opt berishin 41-chi level qilib tashladi. Rostini aytsam, bolg'adan prosta tak ko'nglim qoldi. Agar bunga modifikatsiya qo'shsak, balkim odam bo'lar, balkim odam bo'lmas. Shuncha blazing blood topganim, shuncha ana uni qurganim. Abbo. Hammasi bir tin bo'lib ketdi. Mayli. Mayli, bu tinkerni musorlarini tinkerni sunduqqa tiqib qo'yamiz. Hozircha. Hozircha ametist ham mana shu yerga qo'yamiz. Xo'p, bu safar men sistemani kattalashtiraman. Menga mana bu kerak. Mana bu kerak. Kontroller kerak. Kontroller uchun esa bizda ana bu yerga qo'ygandim. Adashmasam, san. Xo'p. 1 2 4 ta bor ekan o'zi shunda ham 3 normalni bor yana bitta 7 boyimiz qotyapti, nimagadir bilmadim. 9 10 11 normalni bo'ldi, shularni olsak ham menimcha katta gap. Xo'p, menga kontroller kerak edi. Kontroller mana shu narsa menga kerak, plus xo'sh, qo'yamiz. Hammasini olsak bo'ladimi menimcha? Bo'lar ekan. Xo'p, hozircha 10 ta oldik. Hozircha. Xo'sh, 1 2 3 4. Shita normal, o'rtaga nechta joy qoldi? 3. Ну, yomon emas. Rostini aytsam, menga mana shunaqangi raskrat juda yoqdi. Oxirgisi qolgan ekan. Oxirgisi bor bizda. Normalni bo'ldi. Sistemani kattalashtirdim desam ham bo'ladi. Ana endi mana bularni biroz yo'qotish kerak bu yerdan. Nimasi bor buni? Copper ingotga yetar ekan. Oltin qo'shish kerak va copper qo'shish kerak. Hozir olamiz hammasini. Prosta ekonom qilyapman. Gold, aha. Nechta nugget kerak va menga copper kerak. Copper. Sanda nechta kerak? Bir stak shu yerga bo'lsa, yarim stak bu yerga qo'yamiz hozircha. Biroz mana shuni pishirsin. Ko'proq mana bunaqangi elektrik furnace yasash kerak. Xo'sh, oltinni qo'yamiz hozircha. Menga oltinni to'ldirish kerak. 20 ml bo'lsa, qo'y. Nima? Free space tushmadi. Joy yetmayapti. Yana qancha joy kerak? Temir bu yerda. Xo'p, mana shu yerdan qo'yinglar hozircha.
oltinni joyiga kelsin. Hop, oltinni ham oldik. Bo'ldi, shu yerda bularni sindirib tashlaymiz. 3 tami 4 ta bo'lar ekan. Hop, tek. Atom parchalagichni sindirsak, mana shu yaxshiroq bo'ladi. Tek, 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 tek. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Oltindan nugget beradi desam, yo'q, panjara berdi qanaqangidir. Xo'p, bo'lmasa bularni ham sindiramiz hozircha. Hozircha bular menga kerak emas. Tinkerdan birozgina ko'nglim qoldi. Bilmadim. Microlex qo'shgan mana bu zachar modi sababli bo'lsa kerak. Xassin uyiga teleport edi mana shu narsa. Mayli, endi teleportimiz yo'q prostadagi. Xo'sh, shaxmat qo'yamiz va mana buni ham albatta sindirib tashlaymiz, chunki bu yerda masal chekkaroqda qo'yamiz. Oldik, oldik. Oldik va sindi. Normalni buni ham sindiramiz. Chotki. Qanaqas? Juda tez sindiraman. Juda tez sindiraman. Shu uchun. Xo'p, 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 xo'p. Obbo. Juda tez sindirar ekan. Nihoyatda tez, effektivnost 6 juda ham normal ishlar ekan. Xo'p, effektivnost yana ko'tarishimiz mumkin. Bunga effektivnost qo'shsak, agar ashi zo'r bo'ladi. Xo'p, menda effektivnost bormi yo'qmi? Effektivnost qayerdasan? Zacharlari juda ham ko'p bo'lgan sundugim bor edi, adashmasam. Hop, sanda nima bor? Excavate. Shu g'alati narsa ekan. Qo'y, effektingiz faqat kirkada, lapatkada va taporda bo'lishi mumkin. Adashmasam, bunda ham bor ekan. 1 experience boost. Wow. Effektingiz 2. Experience boost zo'ru, lekin. Birozgina boss ursam ham bo'lar ekan. Unbreaking. Sanda nima bor? Xo'p, sanda nima bor? O, nizritki. Wow, auto smelt mending. Xo'sh, normal narsalar, lekin avtosmet bizga hozircha kerak emas. Rudalardan ko'proq olish imkonimiz bor. Xassini qurgan zavodlardan qursam ham bo'ladi menimcha. Pachinkasi bor ekan, mana buni yesichi sug'urib olamiz. Konechnik, konechnik. Xo'p. Reaper 3 sharpness, yo, effektingiz 3. Mana bunda olsak bo'ladi, chunki menda effektingiz 3 bor. 3 ga 3 ni qo'ysak agar 4 bo'ladi. Matematika damini olsin. Xo'p, unbreaking. Nima bu? Looting. Xo'sh, looting olsak agar, yo, looting menga kerak emas. Kerak emas hozircha. Xo'p, bo'lmasa kelinglar mana shundan sug'urib olamiz. Kitoblarimiz bor degan umiddaman. Lapatkajon, menga effektingiz 3 ni bering. Rahmat Adushi. Adashmasam 3 ga 3 ni qo'sh, yo, ikkita kitobni birlashtirish kerakmi? Yo, yo, shunchaki qo'shsam agar bo'ladi. Da, effektingiz 4 bo'lyapti. Chotki. Level muammo emas. Agar experience boost yana topsak, agar zo'r bo'ladi. Xo'p, lapatkani u yerda qolib ketdi. Afsuski, tinker musorlarini mana shu sunduqqa tikaman degandim. Tiqdik, tamom, normalni. Tinker hozircha birozgina damini olsin. Birozgina ko'p emas. Xo'sh, shu yerda sistemani bu yerga o'tkazsak ham bo'ladi. Stivin simetim qani mana asalim bu yoqqa. Xo'sh, hop. 1 minut. Xo'sh, adashmasam buni sug'urib olishdan avval mana bu o'qlarni mana shu yerga joylab yuborsak agar zo'r bo'lardi. Tek, sort. Xo'sh, fleshkalarni sug'urib olish kerak birinchi navbatda. Kelinglar, mana asallarim. Xo'p, sistemada hech narsa qolmadi menimcha-da. 4ta 4talik bor ekan. Xo'sh, ana endi esa biz instrumentdan buni sug'urib olsak bo'ladimi? Yo'q, bo'lar ekan, yaxshi. Xo'p, ikkita mana bunimiz bormi? Shu yerga qo'yamiz. 1 2. Xo'sh, va bizga albatta Так, kabel menimcha mana shu yerdan o'tgan, mana shu yerdan o'tgan. Demak, atom parchalagich menga kabelga yo'l ochib, bu yerdan o'tgan ekan, yomon emas. Xo'p, birdaniga mana shu yerdan zaryadlasak, menimcha bo'ladi. Xo'p, xo'sh, bu kabel menda bormi yana? Basic universal cable. Basic universal cable. Mana narsa, chotki narsa. Xo'p. Qo'ydik, bo'ldi. Sistemaga endi tok bordi. O, birdaniga ishlab ham ketdi. Chotki. Hop, fleshkalarni endi tiqamiz. Ehtiyotkorlik bilan hamma narsalar ham mana shu yerda. Bittalik fleshkalarni bir joyga tiqamiz. Tak, 4taliklarni boshqa joyga tiqamiz. Yaxshi. Va oxirgi stoy instrumentim qani mana? Keki. Oxirgisini ham olamiz va mana buni ham beringlar hozircha. O, narsalari bor ekan ichida. Mana shu mayli. Hop. Asosiy display qayerda bo'ladi? Asosiy display qo'ydik. Tak, buni ichini nima bilan to'ldirsak, uni farqi yo'q menimcha. Flashga qo'yadigan joylar bilan to'ldirib tashlasak bo'ladi.
Xo'p, hozircha displeyni mana shu yerga yuziga yana bitta qo'shish kerak просто manimcha. Bu tomondan nechta bo'ldi? Bu tomondan ham shunchaki. Kvadrat yasaganman, lekin mayli, mayli hozircha tursin. Bitta butondan qo'shamiz, bitta tomondan. Bu tomondan kerak emas, kayzo, kerak emas. Xo'p, mayli, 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 mayli. Va sistemamiz adashmasam ishlab ketdi. Da, ishlab ketdi. Yo, yaxshi. Xo'p, xo'p, Autocraft bor ekan, shunchaki. Bittalik predmetlarni musorka tashlash kerak, seriozni. Masalan, menga number, ya'ni ko'pchilik bo'yicha sortirat qilsanglar zo'r bo'lar. De. Tushunmadim. Qanaqasiga? O'a, mana, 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 normal. Xo'p, hamma narsalarim bor, fleshkalarda joylar normal. Menga yana fleshka kerak. Xo'p, 4K, 4K item bir balo bir narsa. Sarig'danmidi? Adashmasam sariq edi. Xo'p, savol qaysi bir ana shu narsa. Yo, kimikal emas, kimikal emas. Shoshmanglar, shoshmanglar. Toba, qaysi biri? A, mana, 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 mana. Chalg'imaslik kerak. Xo'sh, menga mana shundan kerak ko'proq. Logistik protsessor bilan yasalar ekan. Xo'p, logik protsessor menda bormi yo'qmi? Logik, ya'ni mantiqiy protsessordan 14 ta bor ekan, silikonchi. Silikondan 2 ta bor ekan. Ay, chiqsi yo'q hozir. Yasab olamiz, redstoneimiz bor. Xo'p, silikon qaysi biring eding mana san. Normalmi? Normal. Yana bitta fleshka, mana shu fleshka hisob olish kerak ko'proq iloji bo'lsa. Mayli, chiqsi yo'q. Xo'p, hozir hisob olamiz. 14 ta bo'lsa, keyinlarda 14 ta yasaymiz. 14 tadan 3 tadan olsak agar 3 karra 4 12 plus 2 ta. Yana bitta kerak bo'lsa, yana bitta logik hisob olamiz hozir. Xo'p, 4 ta fleshka yasasam bo'ladi menimcha. 14 menga 15 ta kerak. Yo, 5 ta bo'lib ketadi. 4 tagi joy bormi yoki nechtagi joy bor? 6 tagi joy bor ekan. 6 ta yasagan bo'ladi. 6 karra 3 18 ta. 18 ta yasaymiz bundan ko'ra. Hoppa, qanisan 14 15 16 17 va oxirgisi 18. Chotki, hoppa, bundan bor. Aha, 18 ta. Ha, 2 ta yana bor ekan. 20 ta bo'lib ketdi. Mayli, cho. Menga oltin kerak. Sistema endi bu yerda gold, gold. Xo'p, hozir mana shu hammasini olamiz. Logik sandamidi? Da, shunday ekan. Fleshka, fleshka kerakla. Qo'ydik. Fleshka emas, karta desa to'g'ri bo'ladi. Xo'p, qo'y. 4, yana menga 4 ta kerak ekan. 3, 4 oxirgisi yetadi. Xo'p, 18 ta bor fleshkalarni endi olish kerak bu yerdan. Kart. Kart. Yashash shunchalik qiyinmi? Buni nima balo? Kam yasaganman bu. A, kvarts kerak. Bo'ldi, tushunarli, tushunarli, tushunarli. Xo'p, hozircha bularni qo'yamiz. Xo'p, normalmi? Normalmi. Iloji boricha ko'proq yasash kerak. Menga fleshka kerak hozircha. Hamma narsalarni sistemaga yetkazmoqchiman. Absolutni hammasini. Bittalik sunduqlar barib qoladi, menimcha-da. Keyin joy bizga kerak, joy kerak. 6 yana mayli, mayli, mayli. O'zim olganda 4 talik emas, bir 16 talik fleshka yasash kerakmidi, nima balo. Joy ko'proq bo'lardi. Oxirgi 4 tasi, oxirgi 3 tasi, oxirgi 2 tasi va oxirgisi. Kim yuribdi mana shu yerlarda? Nima balo creeper bormi? Oldik, mayli. Xo'p, biz fleshka yasamoqchimiz. Bizga 4 kalik kerak, 4 kalik. Kerak, faqat adashmaslik kerak. Itemmi? Da, item. Xo'p, o'rtadagisidan menga kerak ekan. Mana shundan, mana shundan kerak bo'ldi. Zaryadlangan, zaryadlanmagan. Tak. Hoppa, 13 ta. Nima yetmadi? Nima yetmadi? Bizga kvarts yetmadi. Kvarts yetmadi. Xo'p, bizga kvarts yetmadi. Liboy xil kvartsmi? Xo'p, kvarts. Qayerda bo'lishi mumkin kvarts? Savol. Miningdan kvarts olib kelganmanmi? Oppa, bor ekan. Yomon emas, yomon emas. Yana olib kelamiz nasib bo'lsa. Ana. 18 dan hammasini yasadik. Xo'p, 4 ga yasash uchun bizga mana bundan kvartsi kerak. Bunga kvarts yopishtirish kerak. Nuni cho'mayli, hozir yopishtiramiz. Nechta kerak bizga? Nechta kerak savol.
Hop. Shundan 3 6 6 ta kerak ekan. Da, 6 ta kerak ekan. Kvarts uchun mana bunaqangi kerak. Injenering. Hop, basharasini eslab qoldim. Mana shu narsa bizga kerak. Fleshkalarni beringlar yana. Uzrda endi. Bezorda qilyapman sizlarni. Nuqul. Keyin menga 6 ta kerak. 1 2 3 4 shu bilan birga bizga mana bundan ham kerak ekan. 4 aha. Aha, 6-inchini ham qo'ydik. Normalni, aha, 2 ta bor, 3 ta bor. Tak, qo'y. A, bunisi uzr. 5 va 2 ta yasaganim bilan oxirgisi 6 chotki. Xo'sh, va bizga adashmasam, ularni birlashtirish kerak. 1 2 3. Hop. Normalni fleshka. Qul mana shu muammo qilyapti. Hoppa, qo'ydik. Xo'sh, mana shu yerga qo'ysak ham bo'lar ekan. Network. A, mana bu oladi menimcha. Da, yumummas. Bunga ham tuqsa bo'lar ekan fleshkani. Vau. Ajoyib. Ishlatib olib, sraz olish kerak bo'ldi. Xo'p, bizga 6 dona kerak. 6 dona bizda bor. 4, 5 va oxirgisi Y. 6 ta oldik fleshkalarni ham olamiz, konechno. Xo'p, ana endi muammo bo'lmaydi degan umiddaman. Shu hammasini qo'ydik va tushmadim. A, mana. Uzr, ming bor uzr. 4 nima yetmadi? O'rtada nima bor edi? Shishami yo da kvarts ekan, mayli. Xo'p, shisha? Seriyoz, shisha yetmadi. Shisha yetmadi bizga. Xo'p, qumingiz bormi bodo? Sand tak bor ekan. Normalni keyinroq yana olib kelamiz. Sistemaga endi yubora olmaymiz. Lekin energiyasi bor. Xo'p, orqada bo'lmasa mexanizmlarni qo'yaman. Bu yerni ochamiz. Bitta favorami, bilmadim. Nimadir qo'ysak bo'ladi, xullas. Xo'p, menga shisha ko'proq kerak, ko'proq shisha kerak. Lava shuncha bor. Zacharlarim, kitoblar rangi menga yoqmaydi shuni. Nimagadir 4 ta, aha, menga 2 ta kerak edi. Yana 4 ta. 4 kera 2 8 ta kerak ekan. 2 ta bor, E plus 6 ta kerak ekan. Ye. Oxirgisi mana shu, demak. Ke. Opa, bo'ldi. Ye. Xo'p, ikkita bor. Shu normalni. A, bundan ko'proq berar ekan. Obbo. Nichon. Maqsad qo'ydik va maqsadimizga adashmasam, erishdik. Ya. Ajoyib va menga mana shundan ber. Nima kerak tepasiga? Yana shundan kerak ekan. Kvarts pul. Pul menda bor. Menda pul bor. Mana shuni ichida 280 ta bor ekan. Vau. Hop, va shishadan ham 7 ta bor. 7 ta normal. Xo'sh, menga mana bunaqangi shishadan beringlar. Rahmat. Nechta kerak? 8 yetadi menimcha. 8 yetadi. Qo'ydik. Buni ham tashlaymiz sistemaga. Buni ham tashlaymiz. Xo'p, 4 talik fleshkalardan bizda 1 2 3 bularga deni joy kerak ekan va 4 ta bor. Yo, 6 ta yasagandim. Do. Oxirgisiga shisha yetmadi. Oppa, bir donagina shisha yetmabdi. Auto smelt. Ke, ajoyib. Hoppa, va qo'ydik E+. O'zimga qo'ysam bo'lar ekan. Chiqsi yo'q. Xo'sh, oxirgi fleshkamiz ham tayyor. Hoppa, 4 ka fleshkalar 4 kani oldiga tursin. O, mana endi slotdan ko'p narsa yo'q menimcha. Xo'p, network tulkimiz qani? Ke. Xo'p, hammasini ol. Ol. Opa. Import bilan eksportda chaqirtmaslik. Buni ham oladim bir tutam. Vau, yomonmas. Xo'sh. Ol hammasini, короче, sen ham olamiz. Yomon, ol bo'lmaydi. Faqat o'zini narsalarini termal, termal emas, meniki applied ku. Mani chiqsi yo'q. Energiyamiz bor. Xo'sh, juda ham ko'p narsa olib ketdi. Juda ham ko'p odam bosh chalg'ib ketdi, mayli. Kelinglar, endi bir amallab hammasini birma-bir qo'yib chiqishga harakat qilamiz. Energiyani qanaqadir o'tkazish kerak. Bo'lmasa, tagini faqat energiya bilan qoplaymiz. Xo'p, basic universal cable kerak. Bizga basic universal cable. Basic universal kit. Xo'p, nechta bo'ladi? Aha. Bo'ldi. Kayzo, o'zingiz bosing. Mayli. Xo'sh, narsalarni qayerga qo'ysak bo'ladi? Muammo.
manganda libo joyga qo'ysam bo'laveradi. Mana shu yerga men masalan yozacha. U yerda bo'lsa agar orasini aytam boshim nima bo'lib ketdi? Qaysiga qo'yishga hayronman. Assortirovkani ham bir chiroyli qilish kerak. Shu yerga qo'y deyapti. Bir xayolim qo'yma Kayzo, kuyasan deyapti. Ko'p uzoq bo'lish ham yaxshi emas sistemadan. Qanaqa qilib men kabellarni o'tkazaman keyin? Savol. Qanaqa qilib? De, bunisi ham bor. Bo'lmasa, shunchaki bitta blokdan qo'yib chiqsak agar. Atrofini qilamiz, bo'ldi. Bizdan nima ketdi? Kravat sindiramiz, konechni, kravatimizni bir boshqa joyga qo'ysak bo'ladi endi. Tak, atrofini sindirdik. Demak, bu yerga faqat nimani termalinikini qo'ysak, agar bu yerga mekanizmnikini qo'ysak, demak, shu tomonda bizni applydimiz turadi, jonajon applied. Xo'p, bir-bir qo'yib chiqamiz bo'lmasa, sistemaga yo'ladigan bo'ladigan yo'l tepadan, energiya esa pastdan. O'rtada bitta blok nimaga kerak? Bilmadim, prosta tak. Yaxshilab o'ylab ko'ring, Kayzo. Nimasini o'ylayman, savol. Zaradnik ham bor edi menda, zaradnik ham qo'yamiz, zaradnik ham qo'ydik. Xo'p, va ana endi birma-bir bo'lmasa chetdan boshlaymiz. Senga mana bunaqangi press, senga mana bunaqangi press, senga mana bunaqangi press va senga mana bunaqangi press. Qolgan narsalarni mana shunga birlashtiramiz, bo'ldi. Xo'p, bu bangi bor. Shu chetdan shunchaki chiqsa ham bo'ladi menimcha. Tak, normalni. Va buni ustiga ham nimadir qo'yishimiz mumkin. Energiya masalasiga keladigan bo'lsa, energiyani pastdan berish menimcha mantiqiy bo'ladi. Orqa tomondan kabel bilan sistemaga ulashimiz mumkin. Yaxshi, yaxshi variant, yaxshi zo'r, zo'r variant. Mo'g'anda buni bunaqangi hunar ko'rsatmasdan shunchaki pastdan ulasak ham, bo'lmasak ham mayli. Mana bo'lar ekan, juda g'alati bo'lar ekan, mayli, olamiz. Hech qachon o'ylamagandim, bu qiyin bo'ladi deb, shunchaki planirovka qilish, mayli, chiqsi yo'q. Xo'p, ana endi energiyani bir amallab bildirmasdan, hech kimga sezdirmasdan o'g'irlashimiz kerak. Energiya ham juda yaqin joyda ekan, mayli, chiqsi yo'q. Tushing pastga. Hech kimga sezdirmasdan bo'lmasa ekan. Bab hamma biladi, energiya shu yerdan kelganini. Mayli, chiqsi yo'q, 1 2 oxirgisiga bo'lmadi menimcha-da. Ye. Unda ham bor endi. Ha, buni tezlashtirib yubordim menimcha. Normalda turgan ekan, o'zi shunaqami? Tursin mayli. Hop, energiya oz keladi. Opa, ye, energiyamiz bor, buni yopib chiqsak bo'ladi. Chotki, mana bu bilindi prosta. Zaradnikni nimasi kichkina, nimasi deydi, hajmi juda ham kichkina, shuning uchun bilindi. Xo'p, bu tomonda applied-ni qolgan narsalar tepadan bo'ladi. Endi bizga mexanizmni nimalari adilni kerak. Xo'p, gaishni kulish bilan olamizmi yoki shunda olamizmi, farqi yo'q uni. Asosiysi ichidagi narsalarni bersa sindimi? Sindi. Bo'lmasa ichidagi narsani olib keyin sindiramiz. Nimasi bor? Siz nimangiz bor? Pechni nimasi bor, buni nimalari bor? Yo'q, bo'l, o'zingiz bosing. Suv bor ekan buni ichida. Rang bor. Hop, rang ham kerak bo'lmay qoldi. Men o'ylagandim, o'zimga ko'proq o'q yasayman deb. Ne, karbin turibdi, xayr, deb oldi. O'zimni avtomatim normal ekan. Xo'sh, nimaga biz buncha ko'p narsani ko'tarib yuribmiz, savolni qo'y. Ha, qanaqangidir mexanizm ham ketdi. Rang redstone, mana bu shisha, bu. Xo'p, mexanizm qaysi? Mana oxirgisi ekan, yaxshi. Xo'p, bo'lmasa kelinglarda dalish qo'yish davom etamiz. Mana bu yerdan o'tgan ekan, chotki shu yerdan kovlab o'tkazamiz. Chiya. Yaxshi, perimetr bo'ylab ketsa agar mana shu yerdan yana kelaydigan, adashmasam-da. Chotki. Xo'p, va perimetr bo'ylab ketsa, agar shu yergacha keladi, menimcha da. Da. Energiya endi bizda muammo bo'lmaydi. Xo'p, adashmasam energiyani kabeli bitta tepadan o'tish kerak. Bu yerda mexanizm shu yerda ham bo'ladi, demak, mana shu yerdan boshlanadi. Pastga qo'ydim. Uzr. Yo, menga kerak. Xo'p, 1 2 Da. Xuddi shunaqa, chotki ajoyib.
mayli perimetrga qo'ysak ham bo'lar ekan, chiqisi yo'q. Energiya bilan sistemamizni ta'minladik. Normalni magnitni juda ham yaxshi ko'raman. Vau. Yana mabodo u yoqqa kerak bo'lsa agar qo'shamiz, chiqisi yo'q. Bizdan nima ketdi? Oxirgisini sindirish kerak. Opa. Ajoyib. Xo'p, endi bularni sindirib chiqsak bo'ladi. Hoppa. Uyim dabdala bo'ldi, lekin rostini aytsam. Mayli, chiqsi yo'q. Bu unga arziydi. Xo'p, kabel mana bu yerdan o'tgan, nimadir qo'shsak bo'ladi, если что. Normal. Normal bo'ldi. Ana endi mexanizmni keyin ortidan qo'yamiz, yaxshi. Mexanizmda metal influencer bor. Qaray, qo'shsak bo'ladi. Shoshmanglar. Bitta balanddan qo'yib chiqish kerak edi buni. Kaizo. Abba, uzr. Ay, chiqsi yo'q. Qiymas. Oson masala. Tim bo'lib men 3 talik blokdan chiqib bilamanmi yo'qmi? Bilmas ekanman. Hop, qo'ydik va endi qolganlarni balanddan qo'yib chiqish kerak. Yaxshi. Chetdan bitta bo'lsin. Hop, bo'ldi. Ana endi sistemani yangi nimalar bilan ta'minlaymiz. Xo'sh, crusher tursin mayli, normal narsa. Bu nima? Chamber nadashimiz ham ikkita bor edi. Ikkinchisi qani? Ikkinchisi smaller mana. Yo'q, osmik compressor. Ha, mana chamber. Hop, bitta bunaqangi ustiga qo'yam. Bo'ldi, tushunarli. Hoppa. Shu yomon ko'raman. Mayli, nicho. Okay. Sanmiding? Yo'q, sanmiding. Hoppa, normal mana shu. Qanaqa qilib men buni nahotki qishloqchasiga blok qo'yib ustiga chiqib, ustidan qo'yamiz. Mayli, nima ham qilar? Energiya. Energiya tepaga qanaqa qilib beraman? Bo'lmasa pop. Planirovkani biram yomon ko'raman. Так. Chamber bizga ikkita nima kerak? Hozircha bitta tursin. Energiyani hech kim o'rtadan beramiz, ikki tomondan nima oladi? O'rtadan bersak bo'lmaydi. Bizga ikkita slot kerak. Orqasi va tepasidan olmoqchi edim, qo'ymoqchi edim. Mana bularda tepasidan bor, orqasidan bittadan qo'yib chiqsam bo'ldi. O'zi bularga yoshida kabel kerak emas hozircha. Mayli, chamberni hozir yonma-yon qo'yamiz. Osmik kompressor. Elektrik chamber, osmium kompressor, ekstraktor, pigment ekstraktor. Tursin mayli. Hop. Yana bitta osmium kompressor. Nimaga menga ikkita osmium kompressor bor? Ayo, bu boshqa narsa ekan. Hop, va bu nima? Yo, bo'ldi. Menimcha mexanizmmi shu? Yo'q, mexanizm emas. Kiklik bo'lsa kerak-da. Ovner ham bor ekan, vau. Qo'y qani, mexanizm ekan, vau. Bilmagandim, mayli. Hozircha mexanizmlarimiz unchalik ham ko'p emas, shunchaki qo'ysak bo'ladi. Oxirgisida ikkita slot yo'q. Hoppa. Naqadar hayot beshavqat. Shuncha harakat qilasizlar, lekin befoyda. Mo'g'anda pastga qo'yib tashlaymi hammasini? Nima deydinglar? Pastga qo'ysak bo'ladi, menimcha. Avtomatik o'zi ishlaydi, o'zi. Yo'q. O'zi shu yer past, mana uyim tepada bo'lish kerak. Siz, bratan, nima iz bo'yichingiz? Narsa yo'qmi? Keling. Buni qas tushmadim. 3 ga qanaqasiga bu 5 ga 5 sindirdi? Yo'q, cho'shmaydi. 4 ga 4 ga 5? Juda g'alati narsa mana shu. Juda ham g'alati narsa. Tez sindirganda bo'lsa kerak. Xast beradi, xullas kalom. Xastning oqibatida mana shunaqangi prikollar bo'lib turadi. Qo'y. Mayli, farqi yo'q. Hoppa, atom parchalagich o'zi normal emas. Bu ham tezga qo'ygan ekanman. Adashmasam slow normal. Normalda tur normalni. Hoppa. Hoppa, menga mana bularni ham beringlar. Tik. Hoppa, aha. Yechaykamiz, afsuski to'la hozir sindirsam agar xudo biladi. Bundan zaradan beradim. Bo'ldi, sindiramiz. Amalis. Voy, jongit. Shundan ham opit oldim, tovba. Mana zaradan beribdi, yaxshi.
hop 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 energiya berib biladim. O'sha yerda quyosh nima shamol panellari nereal darajada ko'p nima beradi, shuning uchun tursin. Xo'sh, nahotki men buni menga kerak, redstone furnace menga kerak ko'proq. Hop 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 hop. Aha, redstone tone furnace. Mana shuni menga kerak. Hop, shuncha narsa yetmaydim, to'g'ri. Aha. Buni osish uchun teng kerak. Mana senga. Aha, bu borku menda, yo'qmi? Uzr. Mana. Hop, bu koper bizda bor. Temir tugadi. Hop, katushka menimcha boshqa so'ramadi ham, lekin prosta yasab tashadik. Hop, 1 2 3 4 ta normali 4 ta yetadi. Kaizo, nima? Prosta tak mana shundan qo'yib chiqdingiz hamma joyda. Tabriklayman, normalikum. 5 ta bo'ldi. Yo, bittasini olamiz, esiz shu. Mayli. Kabellarim qani mana? Ha, kabelim qolmadi. Hop. Bunga kerakmi, yo'qmi? Bunga kerak emas. Yo, chalkashib ketdim. Juda ham chalkashib ketdim. Tak. Tik. Biz boshqacha tus olyapti o'yimiz. Essen xani. Bom. Fak, endi o'yimizni ko'rinishi mana shunaqangi holatda. Fleshkalarimiz bor, hammasi yashil turibdi, 0 ta narsasi bor. Mayli, hozircha mexanizmlar uchun addeni bitta sunduq yasaymiz. Yasaymizmas, qo'yamiz mana shu yerga. Hozir tursin. Va hammang chiq tepaga. Avtomatim beringlar, razborchik beringlar, avtomatni beringlar. Mana bu kerak. Zaradni kerak. Bo'ldi, boshqa hech narsa hozircha kerak emas. Shina importi bor ekan, keyinroq qo'yamiz. Kompressor bular menga kerak emas. Xo'p, mexanizmlar qolganlarni ham qo'yamiz. Buni ham, tunni ham, skystone ham. Bo'ldi. Normalni. Xo'p. Olamiz. Menga mana shunga mending kerak. O'shita mana bunda mending bor. Bularga ham qo'shib chiqsangiz zo'r bo'ladi. Xo'sh, ana endi men narsalarni hammasini sistemaga yuklasam bo'ladi menimcha. Shunda juda ham ko'p narsalar bor edi. Tush pastga. Hoppa, normalni. Qo'yamiz. Hozircha tursin. Umuman endi men narsalarimni hammasini mana bu yerga qo'yishim kerak. Hech narsa bo'lmagan vaqtda ana endi narsalarni hammasini olishimiz mumkin. Hammasini ham emas, bulujnik va ko'mir bilan slotim to'lib ketdi. Xo'p, qo'ydik. Normalni. Aha. Shu o'zini olib kelyapsiz, Kaizo. Shu yerga qo'y. Rahmat maslahatlar uchun. Tushpasga diamond chest plate, ish crafting table yetkazamiz. Crafting table ni ham ishlatish juda ham oson bo'lib ketadi, chunki men opit beradigan kirkam bor, hammasini. Tik, redstone shuncha temir. Vau. Pas temirlarni avtomatik tarzda pishirishga qo'yamiz. Mamon, redstone juda ham ko'p ekan, tushdi ham ko'p ekan. Redstone dan nima qilsak bo'ladi? Hech narsa qilsak menimcha bo'lmaydi. Statuetkalar ham kirib ketdi ichiga. Mayliche, xo'p. Aha. Va oldik. Qo'y. Normalni va nihoyat mana narsalarim, oppa, bunda ham bor ekan. Uchisi yo'q, hammasini qo'yamiz. Yaxshi, hammasini bir joyga tiqib tashlaymiz, keyin bittalikdan olsak bo'ladi. Ol hammasini va qo'y hammasini. Silishkim ko'p resurs bo'lib ketdi. Menimcha mikrolex resurslaridan ko'ra mana resurslarim ko'paydi. Sog' bo'l. Ko'ramiz. Tinker musorlari mana shu yerda tursin. Rahmat. Hop, bu menga o'sha kerak emasdi. Bu backpackga yechib tashlaymiz. Gold. Gold menga v общем kerak emas. Hop, hozir tursin, ochcha slotlar bilan tursin. Sanda nimalar bor? Bo'ladi, yomon emas. Buni ham olamiz. Bunda qanaqangi nima bor? Magnit juda ham ko'p ekan, bekor yasabman jinniga o'xshab. Hop, yana menda backpack bo'lishi. Bu pustoy, bu ham pustoy. Hop, backpacklarni endi mana shu yerga qo'yamiz. Hozircha yana qaysingda nima bor? Menimcha qorasida nimadir. Vau, shunday narsa bor ekan. Ha,
Hamasini olamiz. Hop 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 qo'ydik. Totem, bir bola, bir narsa, enderman nimasi? Sistemamiz qotmayapti, shuningizga ham shukr. Hoppa, hammasini bir joyga qo'ymoqchiman. Hammasini. Lekin slotni juda tez yeb tashlaydi bu gemlar. Juda tez yeb tashlaydi. Hammasini. Branyalas gemlar o'qchi juda ham ko'p. Xo'p, ko'ramiz nechtasi qizil bo'ldi, u normalni qizil bo'lgan, lekin yashillari ham ko'p ekan hali. Hali ko'p. Lichi boshi tursin, lichi bosh tursin, gidrani ham bosh tursin. Nagani bosh ekan, gidrani boshi boshqa joyda edi. Shuncha, hozir ularni uncraftingga tabliga tiqib tashlaymiz. Tak. Qaysida sandamidi? Da. Juda ham ko'p narsa ketirgan ekan. Mana twillingdan juda ham ko'p, juda ham ko'p, sonsiz, sanoqsiz narsalar desak bo'ladi. Tush pastga. Backpacklar prosta tak to'lib ketgan. Buncha resursni rostini aytsam, men kutmagandim. Mina tavri boshini ham jitib qordim hozir. Rostini aytsam, buncha resursni men kutmagandim. Backpacklarni nima qilamiz? Kelinglar deb uncrafting table'ga tiqib tashlaymiz hammasini. Ke. Va ol prosta qo'lingga. Taksindirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Atom parçalar geçeyim. Hani bana? Tak, sende mi de sendeydi? Normalli. Normalli. Hop, hiç narsız yok mu sindiramız? Hiç narsız yok mu sindiramız? Menge bunçalik backpack keremez. Bu narsalar koyken. Hop, okularım şu yerdeyken haması. Almost'tan. Ooo, toptik toptik. Normalli. Xo'p, backpacklarni uncrafting tablega tiqsak, agar uncrafting table o'zi qani, mana menga backpacklarni hammasini beringlar. Savol, Kaizen nima qilasiz? Javob bilmadim. A, opit yetmadi. Opit yetmadi. Xo'p, bo'lmasa backpacklar uchun отдельный bitta sunduk. A, ichiga solib yubordim men buni. Ber, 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 ber. Hop, hop. Backpack va uni daxmazalari uchun отдельный bitta sunduk. Mana senga. Bu ham backpackdan chiqqan-u, mayli, ochib shu yerda sunduqni sursin. Xo'p, menga atski narsalar kerak. Tak, nagani boshini mana shu yerga qo'yamiz hozircha. Buni ham boshini mana shu yerga qo'yamiz hozircha. Chotki. Xo'p, menga endi mana bularni yo'qotish kerak hammasini. Tik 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 tik. Yaxshi, atom parchalagich. Sortirovkaga shuncha vaqt ketayotgan bo'lsa bilmadim. Xo'p, sizlarni ham vaqtingizni ekonom qilaman. Yaxshi, bu yerni kesib tashlaymiz. Xo'p, azizlar, mana uyimda backpack umuman qolmadi. Faqat bitta backpack qo'ydim. O'sha ham o'zim yasagan mana shu backpack. Buni ham rangi biroz menga yoqmaydi. Normal nima ham qilardik. Buni neziritlasak bo'ladimi yo'qmi? Bo'lar ekan. Ye, neziritni hozir nezirit menda bor o'sha-da. Seriozmi? Net he. Qayerga qo'ydim men? Obbo, nezirit blokini olgandim, tuchni bilan olgandim. Savol, qayerga qo'ydim men? Nezirit, backpack. Obbo, olmayna. Xo'p, hozircha bilmadim blok qayerda, lekin menda tuchni bor. Tuchni bor. Mana izlar topdim, mana bu yerda ekan. Xo'p, bo'lmasa nezritlab olamiz hammasini. Tak, backpackim mana qani, adashmasam qo'limdagi mana shu. Bu backpackni men sunduqdan topdim. Mana shu yerga qo'yamiz hozircha buni ham. Xo'sh, va bizda yulduz diyonlar birinchi nezritdan qayerga solish kerak buni? Qayerga solish kerak savol. Savol. A, bunda ham uzr. Xo'p. Netherite workbench qanaqa qilib yasalardi? Netherite. Mayli, o'zimiz yasaymiz. Adashmasam iron. Ya'ni temir ikkita kerak bo'ladi va taxta adashmasam da. Tik logmi? Log. Yo'q, shuni. Planks. Bo'ldi, mana bor. 1, 2, 3, 4, ye. Ajoyib. Xo'p, nezritni ham mana shu oldiga qo'ysak, menimcha insofdan bo'ladi. Ye, bor. Xo'p, slotini ko'ramiz. Energiya biroz qo'shilibdi. Ya'ni ikkita joyga qo'shilgan. Vau, yomonmas. Nezritlarimiz esa ko'p. Ranesni kattalashtirib olish niyatim bor edi. Ranesni olamiz va buni qanaqa kattalashtirsak bo'ladi? 4. Birozgina ko'proq kerak ekan hozir. Olamiz, unda ham problema emas menimcha. Hop. Qaysin istadir nezritlar juda ham ko'p edi. Mana shunday ekan. Xo'sh. Nezrit. Birortasi normal narsaga o'xshamayapti. Bitta kes legendarni ekan. Mayli, chiqsi yo'q. Qo'yamiz. Nezrit bo'ldimi? Birdoniga. Seriozmi? Turjang.
Hop, derbis yo'q, bizga konkretni nezi, mana nezi, multit nezi, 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 nezi. Bitta bitta blok to'rtdan nan ketdi. Hop, blok qo'y. Aha, buni ham qo'yamiz. Yana nezidan nima bor mana? Hop, topdim. Bularga qarab o'tiringiz, nimalar borligiga. Mana shunchalik yaxshi narsalar yo'q. Bo'lmasa allaqachon kiygan bo'lardim. Hop, qani bizni Oh, mana. Xo'p, lapatkani ko'rish kerak, chunki lapatka 3ga 3000, 5ga 3000 sindirilgan bo'lishi mumkin. 1ga 3 ekan, yo'q. Hammasiga kerak emas, hammasini qo'yamiz. Tweet, normali. Xo'p, bitta derbisimiz bor, yana bittaga yetadi, konishni yetadi. Afsuski tugab qoldi, hozir qo'shamiz. Hozir qo'shamiz, mana Nezirit 6 ta blok, 6 ing kod ekan, mayli. Qo'y. Hop 17 ta. Shita 17 ta normalni. Aha. Menga mana shuni uchish qilish kerak. Uzr. Obbo. Shuni uchish qilish kerak. Shuni solish kerak. Aha, jet pack. Hop, nezirlik jet pack olish uchun mana bu narsadan kerak. 1 2 tami. Obbo. Uzr. Opa. 2 ta bor. Hop, menga plus Hop, bo'ldi, tamam. Ajoyib. Hop, qancha zaryad olasiz, bratanim? To'ldirib bilamanmi yo'qmi? 20 million ta zaryad oladi. 20 million ta zaryad oladi. Wow. Mayli, to'ldirishga qo'ydik. Yana nima nezeritlasak bo'ladi. Bo'ldi. Buni boshqa nima qilish mumkin emas. Takomillashtirish nezeritda. Normalni, aha, bunga qanaqangidir slot qo'shsak bo'ladi yana. Hop, upgrade. Xo'p, menga mana bu narsa v общем kerak emas. Men bu pishiradigan narsa umuman kerak emas. Bu seriozni. Tek shuni olamiz bu yerdan. Ovqat kerak, qaranglar, vot magnet kerak, stak kerak, batareyka mayli tursin, hech qisi yo'q. Xo'p. Nimaga stak? Tushunmadim. Batarey menimcha stack bo'lyapti. Da, batarey stack bo'layotgan ekan, qo'y. Ha, bo'ldi. Buni olsak bo'lmas ekan, mana mana shuni ovqat tepaga qo'ymoqchi edim. Stackni pastga va batareykani. Xo'p, yana nimalar bor bizda? Avto tool swapper. Tool swapper bizga kerak emas, chunki bitta kelka hammasini eplab tashlaydi. Xo'p, bu nima? Compacting upgrade, bir bola bir narsa, void upgrade. Xo'p, bu itemiz self filter bo'lar ekan, qanaqangidir redstock. Redstock nima qiladi? Restock upgrade box from sneak night inertal right click juda g'allatdi. Night vision upgrade yo'qmi mabodo? Pump advanced experiments optolar ekan. U yo, hozircha o'zimdagilar вообще normal narsalar. Xo'p, menimcha tik shuni qo'ysak agar birozgina mind qilib kelsak bo'ladi. Birozgina ko'p emas, juftagina oz mind qilib kelsak bo'ladi. Juda ozgina demoqchi edim. Qo'ydik. Normalni magnetimiz yoniqmi? Yoniq. Ovqat yoniq. Mana shuni menga yetadi. Vobshimda normalni yetadi. Bu. Birozgina mayit qilib kelamiz, borib menga mana buni beringlar. 20 million bo'libdi. Vau. 100 litrdan zanaysin bor. Bu menimcha tezroq uchish kerak va hover ishlashini qaranglar. Vau. Yomomas. Xo'p, adashmasam bizga night vision kerak edi. Night vision. Mayli, hozircha twillingga boramiz. Twillingga borib birozgina mining qilib kelsak bo'ladi. Mana shu yerda bitta mining bor, yo, u uchini qaranglar. Yomomas, rostini aytsam menga yoqdi. Anchagina tez. Bo'ldi. Endi sindiramiz prosta. Tik. Qochmasdan bir xil yo'nalishda sindirib ketish kerak. Buni iloji yo'q ekan. Mayli, bu tomondan ketamiz. O'ylaymanki, bu tomonda hammasi o'xshaydi. Oh, normal. Va stakni ham men o'sha yerda ulchit qilmoqchiman. Nahotki sinmasa. Hop, sindi. Stone bu nima? Xo'p, tekislash men o'ylagandan ko'ra oson emas ekan. Biroz mana qanday bloklar paydo bo'lib jonga tegar ekan.
1 2 3 4 5 6 7 hoppa iye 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 normal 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 xullas kelaman to'rruvchi qilmoqchi edim o'xshamadi ketdi qo'lga tushgandek buzib tashlaymiz hammasini buni koni просто g'alati ekan вот bor-ku g'alati juda ham g'alati o'rgimchi qayerdan paydo bo'ldi mayli mayli shuncha sindirdim lekin backpack hali to'lgani yo'q hali to'lgani yo'q koshki edi man oddiy sindirayotgan bo'lsam taklab sindiryapman и плюс удачаman bor rostini aytsam backpackga qarashga biroz qo'rqyapman nimalar bor bo'ldi ichida tek tomonga qarab ketamiz eng tez sindiradigan narsasi булыжник ekan buni unikini esa yer kvarts kvarts tashlab ketmaymiz albatta nimaga man perfeksionizm qilib hammasini tekislab chiqyapman pala parti sindirib ketish kerak bo'ldi bechora o'rgimchakka ikki marta qaramadim bo'ldi o'zidan o'zi ovora bo'lib ketdi hop hali ham olayotganim yo'q hali ham olayotganim yo'q bu degani backpack hali ham to'lgani yo'q kema maslahatim kema yaxshi xo'sh spawner bor ekan bu yerda zombimi nima manimcha tik 70 level ankrafting tablega hammasini ishlatib yuboramiz hop olmos qo'yib ketibman jinniga o'xshab shoshmaga shoshmaga hover anaqasiki mani jonim ketyapti ovqatdan серьезный ovqat olib kelmabman o'zim bilan zombini terisini yeymiz bo'lmasa boshqa ilojimiz yo'q keling qani zombi tog'a o yedim нормальный bo'ldi endi atom разбойчик bilan uramiz ke o'q ketirmabman o'zim bilan серьезный mayli zombini terisini hozir yeymiz teri berasizlarmi u hali qochishni boshladi mayli qochayotganga biz tegmaymiz hop ovqatim tugaydi deb ham o'ylamagandim uchun mayli zombilar bor o'shalarni terisini yeymiz hop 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 normalniy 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 bo'ldi buni konlari juda g'alati ekan o'zi nima oldim savol hech narsa olmaganman eng ko'p olgan narsam hoveri qaranglar eng ko'p olgan narsam булыжник bo'libdi 1000 2000 3000 4000 4,5 mingta булыжник bir kelganda shuncha prostatak yerlarini sindirsak nima bo'ladi shuni prostatak shunaqa sindirsak agar keyin дальше yetmaganiga mana bunaqa qilib sindirib ketsak и плюс ketdik bir tomonga qarab yomon emas shu yerda нормальный bo'lar ekan xullas kalom azizlar ko'rmaganni ko'rganni qursin qilib hamma joyni buzib tashladim 100 levelgacha sindirish niyatim bor edi bo'ldi 100 levelman hop ana endi bu yerdan chiqib ketish kerak hop azizlar mana uyimga ham keldim har galgidek mana mikrolex uydan teleport qilishdi man nima qilmoqchi edim bo'ldi esladim mana bularni bo'lib tashlamoqchi edim hammasini kelinglar magnit tursin mayli ke o'zi nima qilaman to'rt donagina jelezni savol bilmadim lekin manga kerak mana shunaqa hammasi qo'y olmos ham bor ekan yo'q yaxshi yomon emas temir olmos ishlovchiniki desak ham bo'ladi adashmasam ba'zilarini o'zim shularni yasaganman mayli o'zi ankrafting tableni boshqasini olish kerak edi opit olmaydiganni buni ham olish kerak bo'ldi oldik xo'p azizlar rostini aytsam manga bularni ankrafting table qilish nevigidni ekan chunki qaranglar 100 level edim 19 qoldim o'sha ham hammasini sindirishga ulgurmadim qo'yamiz yaxshi bizga kerak emas bunaqangi prikollar xo'p buni qo'yamiz yo'q backpack manga bitta yetarkan qaranglar to'ldirolmadim shuncha urib shuncha mining qilib to'ldirolmadim shuni ham qo'yamiz hammasini yer blok turab ham yo'qmi shuncha vau qani edi nima deydi mana сборкамga van chestga yoki van ocean blokka mana shunchaki blok turaversa afsuski bermaydi ularga nimagadir bularni qo'yamiz shuncha narsa hop
yana ehe kvarts juda ham ko'p olib kelibman. Yo'lmas olmos, qorg'oshin, stik. Bulijnik mana shuning ko'p bo'lsa kerak. Tik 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 tik. Xo'p azizlar, video oxiriga kelib bizda 23 mingta bulijnik, 15 mingta nezerakt, 10 mingta yer, juda ham ko'p bo'lib ketdi. Fleshkalarimizni 3 tasi hali, 4 tasi hali tegilmagan. Yaxshi, yomon emas. Bu qism juda g'alati bo'ldi. Resurslarim bunchalik ko'payib ketadi deb hech ham o'ylamagandim. Hammasiga sabab mana bu yerga men yashirib qo'ygan. Bu yerga qo'yibman. Obbo, hammasini ol. Mana bu yerga men qo'ygan kirkam, konechno mana shu kirka, melting bor. Shoshmanglar. Mening bunda bo'lsa, nimaga bu o'zini-o'zi ta'mirlamayapti? Silk touch bo'lsa kerak. Shulkvik kasani jonga tegdi. Vot serioz jonga tegdi. Olamanmi nima balo mana shuni ichidan shulkvik kasani ham. Mayli azizlar, nima ham qilardik. Barchaga tomosha uchun rahmat. Kelgusi qismlarda barchangizni albatta kutib qolaman va kelgusi qismlarda nima qilishni yozsanglar juda ham zo'r bo'lgan bo'lardi. Ochig'ini aytsam, men qiladigan hamma ishni qilib bo'ldim. Galactic Craft qolyapti. Hozir Galactic Craft ham boshlasak yoshi deb bo'ladi. Kelgusi qismni adastrani boshlaymiz. Yo'q, bu yerda Beyond Earth adashmasam. Rocket. Xullas, raketa. Xo'p, raketa yasash unchalik qiyin emas. Po'latni shunchaki qisish kerak bo'ldi. O'zining workbench bor, nasi workbench. Вообще oson u yasash. Hozir boshlab tashlasam bo'ladi. Seriyozmi? Boshlashi nima yetmaydi senga? Mana bu yetmas ekan. Sen ingot san kerisan. Bolg'a yetmaydi. Bolg'a uchun temir bo'lakchalari yetmaydi, seriyozmi? Seriyozmi? Tek, san yasash uchun san kerak, san yasash uchun bolg'a kerak. 1 2. Chotkiman, chotki. Xo'p, buni yasash uchun mana bu kerak, mana bu menda bor ana senga. Xo'p, kompressor qanaqangidir hozircha uslovni mana shu yerga qo'yib turamiz, chunki energiya bunga polyubomi kerak. Menga po'lat kerak, po'lat, po'lat, po'lat. Polat, polat, polatda blasting, dust, dustdan beradim. Yo, temir o'zini adashmasam berishi kerak. Hop, ko'ramiz. Iron, temir. 1.5 mingta bor, bundan 500 ta. Vau. Hop, blastingga qo'yamiz va teram, teram normal. Bo'ldi. U ham muammo emas, hozir bundan polat olsa agar raketa yasashimiz mumkin adashmasam, rocket. Mana bu menga kerak. O, qiyin narsa ekan, qiyin narsa ekan. Echa qiyin ham narsa emas. Bolg'ani hozir yasab olamiz qaytadan. Uzr, yana bittasi kerak ekan bizga. Hop, va mana shundan 1 2 3 4 5 6 tugadi. Tushmadim. Qanaqasiga jonni ko'paydi bilmadim. Mayli, nicho. Hop, platforma 9 ta yetadi menimcha. Raketani uchirish uchun ko'chaga qo'yish kerak. Adashmasam. Hop, tomdan uchamizmi? Tomdan uchsak menimcha yaxshi bo'ladi. Yo, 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 tomni buzib nima qilamiz? Mana shu yerdan uchamiz. Mana shu yerdan uchsak bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ye, o'rtasi ochildi. Demak, raketa qo'ysak bo'ladi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Skafandr yasash kerak hali menga. Kislorod bilan o'ynash kerak. Xullas, kelam hali ishlarimiz ko'p ekan. Barchaga tomosha uchun rahmat. Kelgusi qismda albatta, agar yodimda ko'tarilmasa, oyga uchishga harakat qilamiz va oydagi birinchi qurbon o'zimiz bo'lamiz. Bilmadim. Nimagadir shu mani g'ayrimga keldi. Barchaga xayr.